Assalomu alaykum. Issiqqina choylar bilan juda ham yeyishli bo'lgan gata shirinligini birgalikda tayyorlaymiz. Idishimizga un, ozgina tuz hamda to'rtta razr xitsirlaridan solamiz. Kalix mazali sifatli sariyog'ini xona haroratida yumshatib solamiz. To'rttani shiringina vanillardan ham solib, uqalashni boshlaymiz. Xamir uqlanib tayyor bo'lgach, mazali yog'liqqina 7 yogurtidan solib, ustiga bir dona tuxum, shakar solib, yaxshilab vilkada aralashtirib, keyin qo'limizda yumshoqqina xamir tayyorlaymiz. Olishimiz kerak. Xamirimizni selofanga solib 10 minut tindiramiz. Ungacha maydalangan yong'oq, shakar, bir dona tuxum oq hamda vanilin solib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Xamirimizni olib, yuqaro qilib yoyishni boshlaymiz. Ichiga yong'oqli aralashmani qo'yib, tekislab yoyib, bir chekkadan rulet shaklida o'rab olamiz. Taxminan enini 4 cm qilib kesib olib, ustiga tuxum sarig'ini surib chiqamiz va duxovkaga jo'natamiz. Juda ham mazali, yeganda og'iz derib ketadigan gata shirinligi tayyor. Tayyorlanishi juda ham oson bo'lgan gata shirinligini siz ham tayyorlab ko'ring. Albatta mazasi og'zingizda qoladi. Yoqimli ishtaha hammangizga keyingi videoda ko'rishguncha.